Tabiat bilan munosabat o'rnatayotganda baribir ehtiyotkorlik juda muhim. Dunyoning ko'plab mamlakatlarida o'rmonlar yonib yotgan payt suv taqchilligi bilan bog'liq vaziyatlarning kuzatilishi qurg'oqchiliklarni olib kelayotgani ham hech kimga sir emas. Turkiya Yevropa ittifoqidan yordam so'radi. Mamlakatlar Turkiyaga olovni o'chirishda yordam berishi mumkinmi degan savolga navbatdagi sahifa orqali javob topish mumkin. Assalomu alaykum. Markaziy studiyani xorijda sodir bo'layotgan so'ng yangiliklar bilan davom ettiramiz. Italiyaning poytaxti Latsio shahrida dam olish kunlari sog'liqni saqlash tizimiga qilingan kiberhujum oqibatida aholini emlash ishlari to'xtatildi. Italiya rasmiylari amerikalik mutaxassislardan yordam so'rashgan. Hujumchilar Bitcoinda pul talab qilishmoqda. Virus xizmat ko'rsatishni to'liq to'sib qo'ygan. Deyarli barcha ma'lumotlar markazining fayllari va barcha emlash yozuvlari bloklangan. Ta'kidlanishicha, hujum qilganlar Rim va uning atrofidagi aholining 70% haqidagi ma'lumot bilan bir qatorda Italiya prezidenti, bosh vaziri va boshqa rahbarlar, xususan maxsus xizmatlar va qurolli kuchlar rahbarlari to'g'risidagi shaxsiy ma'lumotlarni olishlari mumkin. Birlashgan Arab Amirliklari hukumati 3 yoshdan 17 yoshgacha bo'lganlarni Xitoyning Sinopharm kompaniyasi vaksinasi bilan emlashga ruxsat berdi. Qayd etilishicha, klinik sinovlar va mutaxassislarning baholari asosida ushbu qaror qabul qilingan. Ma'lumotlarga ko'ra, iyunda 900 nafar bolada vaksinaga immun javob monitoringi o'tkazilgan. Sinopharm vaksinasi sinovida esa Abu Dabidagi hukmdor oila a'zolari qatnashgan. Birlashgan Arab Amirliklari aholini koronavirusga qarshi emlash bo'yicha eng yuqori ko'rsatkichga ega davlatlardan biri bo'lib, 1-avgust holatiga ko'ra aholining 70%dan ortig'i to'liq emlangan. Turkiya Yevropa ittifoqidan bir haftadan beri davom etayotgan o'rmon yong'inlarini o'chirishda yordam so'radi. Ispaniya va Xorvatiya allaqachon mamlakatga bir nechta dengiz samolyotlarini yuborgan. Antalya va Bodrum kurorti yaqinida qariyb bir haftadan buyon o'rmonlar yonmoqda. 8 kishi halok bo'ldi, 850 yaqin kishi jarohatlangan. Vaziyat kuchli issiq va quruqchilik tufayli og'irlashmoqda. Mintaqada kunduzgi harorat soyada 35 darajadan pastga tushmayapti. Yaqin atrofdagi kurort shahridan 30 yaqin odam tutundan zaharlanib kasalxonaga yotqizilgan. Rasmiylar mintaqadan 800 kishini evakuatsiya qilishdi. O'rta Yer dengizi Sitsiliya sohilida miloddan avvalgi 2-asrga tegishli qadimiy Rim kemasi topilgan. 92 metr chuqurlikda joylashgan kema so'nggi haftalarda italiyalik tadqiqotchilar tomonidan topilgan halokatlardan biri. Arxeologlar halokat Rimning O'rta Yer dengizidagi tarixiy savdo faoliyatiga oydinlik kiritadi deb umid qiladilar. Bu kashfiyot so'nggi yillardagi eng muhim arxeologik topilmalardan biri sifatida ta'riflandi va Italiyaning atrof muhitni muhofaza qilish agentligi kema 2000 yil avval qurilganini taxmin qilgan.